Assalomu alaykum, hurmatli voleybol ishqibozlari, hurmatli tomoshabinlar. Bir necha daqiqadan so'ng navbatdagi uchrashuv bo'lib o'tadi. Maydonda oq sport or oq qora shortlik sport kiyimida viloyat ichki ishlar jamoasi, ko'k qizil sport kiyimida esa Milliy gvardiya terma jamoalari bellashadi. Ushbu uchrashuvni Bahodir Ahmedov ishtirokidagi hakamlar boshqarib borishadi. Bu uchrashuv shu tomondan juda muhim ahamiyatga ega. Shu uchrashuvda g'olib chiqqan jamoa o'z guruhida birinchi o'rinni egallashi kutilmoqda. Milliy gvardiya terma jamoasi ham hali mag'lubiyatga uchragani yo'q. Ushbu uchrashuv g'olibi o'z guruhida birinchi o'rin bilan keyingi bosqichga yo'llanma olishi kutilmoqda. Hozir chigal yozdi mashqlari yakunlanib qoldi. Hozir bir necha daqiqadan so'ng uchrashuv boshlanadi. Uchrashuvni sharhlab boramiz. Kuzatishda davom eting. Hozir ushbu fursatdan foydalanib viloyat ichki ishlar terma jamoasi tarkibini tanishtirib o'taman. Birinchi raqamda Azamat G'ofurov, uchinchi raqamda Jo'rabek Sotivoldiyev, to'rtinchi raqamda Jamol G'aniyev, beshinchi raqamda Abdulbosit Muxtorovich, jamoa sardori, yettinchi raqamda Farruh Tojiyev, sakkizinchi raqamda Bobur Sobirov, to'qqizinchi raqamda Naimboy Alibayev, o'ninchi raqamda Azimboy Turg'unov va Lebro o'yinchi E'zozbek Asqarovlar maydonga tushishadi. Hozir har ikki jamoa uchrashuv oldidan salomlashishga sarflanishdi. Boshlanmoqda. Qizil ko'k sport kiyimida Milliy gvardiya terma jamoasi, oq qora sport kiyimida esa viloyat ichki ishlar terma jamoalari maydonda bellashmoqda. Uchrashuv boshlanmoqda. Bu ushbu uchrashuv 3 bo'limdan iborat bo'ladi. Mana shu uchrashuvda g'alabaga erishgan jamoa o'z guruhida birinchi o'rin bilan keyingi bosqichga yo'llanmani qo'lga kiritadi. Bu uchrashuv qiziqarliroq o'tishi kutilmoqda. Maydonning o'ng tomonida oq sport kiyimida viloyat ichki ishlar terma jamoasi, qizil ko'k sport kiyimida esa Milliy gvardiya terma jamoasi. Birinchi bo'limda to'pni birinchi bo'lib o'yinga Milliy gvardiya jamoasi o'yinchisi kiritmoqda. Va Milliy gvardiya jamoasi birinchi ochkoni qo'lga kiritdi. Hisob 1-0. Ishlar terma jamoasi sardori 5-chi raqamdagi Abdulbosit Muxtorov tomonidan uyushtirilgan kuchli zarba natijasida jamoaga birinchi ochko keltirdi. Hisob 1-1, birinchi bo'lim. Azamat G'ofurov to'pni o'yinga kiritdi. 1-chi raqamli ichki ishlar jamoasi o'yinchisi. Uchinchi raqamda ishtirok etayotgan Jo'rabek Sotivoldiyev viloyat ichki ishlar terma jamoasiga ikkinchi ochkoni keltirdi. Azamat G'ofurov birinchi raqamli o'yinchi to'pni o'ta murakkab holatda o'yinga kiritdi va Milliy gvardiya jamoasi o'yinchisi to'pni setkaga urib ichki ishlar jamoasiga navbatdagi ochkoni taqdim etdi. Azamat G'ofurov to'pni o'yinga kiritmoqda. Birinchi raqamli o'yinchi o'yinga kiritish murakkab. Abdulbosit Muxtorov ichki ishlar terma jamoasi 5-chi raqamli o'yinchisi jamoa sardori tomonidan uyushtirilgan kuchli hujum natijasida jamoaga navbatdagi ochko keldi. Azamat G'ofurov to'pni o'yinga kiritmoqda.
çiraylı top oyunu kırıldı. İçkişler cemaatı topunu yaxşı kabul kıldı ve yine üçüncü rakamlı oyuncu Jurabek satıp aldı. İki de bloğu arkasına boş cahaya topu taşlayıp koyup cemaatına nöbette geçkeni alıp verdi. Azamet Gafurov topunu oyuna kırmak. Top turgan. İçkişler firmanın arası. 6-1 hesabı da birinci bölümde aldığında varmakta. Azamet Gafurov topunu oyuna kırmakta. İçkişler firmanın cemaatı birinci rakamlı oyuncusu. Nabatta yaşkanlar keltirdi. Sop 7-1 birinci bölümde içki işler terme cemaası aldığında barmakta. Azamet Gafurov birinci rakamlı oyuncu topunu oyunu kırptı. Cüda Murat Kırpında top maydanda taşlarına düştü. 2-7 Milli Gvardiya cemaası oyuncu topunu oyunu kırptı. Top kabul kılındı. Blokda Milli Gvardiya cemaası oyuncuları yaxşı oynayıp cemaası da 3. aşkını getirişti. Top kabul kılındı ve top maydandan tasarıya çıkıyordu. Milli Gvardiya terme cemaası 4. aşkını kol getirdi. Sap duru 7. Blokda yaxşı oynayıp cemaasıyla nabatta gençkeni keltirdi. Cemal Gani 4. rakamlı oyuncu topunu oyunu kırpmakta içkişler terme cemaası oyuncusu. Milli Gvardiya cemaası oyuncusu topunu seçildi. İçkişler terme cemaası nabatta gençkeni kolga kırptı. Cemal Gani topunu oyunu kırpmakta. Mürekkep halatta oyunu kırptıldı ve Babur Sabirov tomonidan koyulgan to'siqdan top avta chiqib Milli Gvardiya jamoasiga navbatdagi ochko keltirdi. Abdulbosit Muxtorov 5. raqamdagi jamoa sardori, ichki ishlar terma jamoasi 5. raqamli o'yinchisi jamoa sardori Abdulbosit Muxtorov jamoasiga navbatdagi ochkoni olib berdi va to'pni o'yinga o'z Abdulbosit Muxtorov sahragan holatda o'ta kuchlik va murakkab to'p o'yinga kiritilib, Milli Gvardiya terma jamoasi o'yinchilari qabul qila olmay qolishdi va navbatdagi ochko keltirildi. Jamoa sardori, ichki ishlar terma jamoasi jamoa sardori Abdulbosit Muxtorov to'pni o'yinga kiritmoqda. Jamoasiga navbatdagi es desa ham bo'ladi, to'pni qabul qilishda xatolikka yo'l qo'ydi Milli Gvardiya jamoasi o'yinchisi. Ve nöbette geçti Abdulbosit Muxtorov topunu oyuna kırtmakta. Bu da güçlü top oyuna kırtıldı ve nöbette geçti ham gelişi mümkün. 8. rakamda oynayarken içki işler cemaatı, terme cemaatı oyuncusu Babur Sobirov tomonidan cemaatı nöbette geçti keltirildi. Abdulbosit Muxtorov topni o'yinga kiritmoqda. Sahrab otmoqda. Va nihoyat
top maydondan tashqariga tushdi. Topni o'yinga Milliy gvardiya jamoasining eng kuchli o'yinchilaridan biri o'yinga kiritmoqda. İşler terimi cümlesi 7. rakamda oynayarken oyuncusu Faruk Tojiyev tomonidan qilingan hücum jamoaga aşk keltirdi. Milliy gvardiya jamoasi yaxshi hücum tashkil qilib, jamoasi navbatdagi aşkani qo'lga kiritdi. Uchrashuv davom etmoqda. Sakkizinchi rakamda ishtirok etayotgan Bobur Sobirov tomonidan uyushtirilgan kuchli hujum natijasida viloyat ichki ishlar terma jamoasi navbatdagi ochkani qo'lga kiritdi. Bobur Sobirov to'pni o'yinga kiritdi. Viloyat ichki ishlar terma jamoasi birinchi rakamda o'ynayotgan o'yinchisi Azamat G'ofurov. Hiç kimi o joyga tashlab qo'yib to'pni jamoasiga tashladi. Top maydondan tashqariga tushdi. Milliy gvardiya o'yinchisi hujum qilishda xatolikka yo'l qo'ydi va viloyat ichki ishlar terma jamoasi g'alaba sari yaqinlashmoqda. Birinchi bo'lim. Bobur Sobirov o'yinga kiritmoqda. Milliy gvardiya jamoasi o'yinchilari blokda yaxshi harakat qilishib, o'zlari navbatdagi aşkani qo'lga kiritishdi. To'pni o'yinga kiritgan Milliy gvardiya jamoasining 6-chi raqamli o'yinchisi otgan to'pi podachisi setkaga ham yetib borgan yo'q, yo'lda qoldi, yarim yo'lda. Birinchi raqamdagi o'yinchi Faruk Tojiyev to'pni o'yinga kiritmoqda ichki ishlar jamoasi. Podachini setkaga urdilar. Raqamda o'ynayotgan o'yinchisi Jamol G'aniyev tomonidan uyushtirilgan kuchli hujum oqibatida jamoa navbatdagi ochkani qo'lga kiritdi. Azamat G'ofurov to'pni kiritmoqda. Ustamlarning bog'lovchi o'yinchi. Jamol G'aniyev va Abdulbosit Muxtorovichdan tashkil topgan to'siq jamoaga ochko keltirdi. Azamat G'ofurov murakkab to'pni o'yinga kiritdi va hozir kuchli hujum uyushtirilib, ichki ishlar terma jamoasi 3-chi raqamda o'ynayotgan Jo'rabek Sotvoldiyev tomonidan jamoaga navbatdagi ochko keltirdi va bu 23-chi ochko edi. Birinchi bo'lim tugashiga 2 ochko qoldi. 23-11 hisobida Azamat G'ofurov to'pni o'yin kiritishda xatolikka yo'l qo'ydi. Milliy gvardiya terma jamoasi o'yinga kiritmoqda. To'p qabul qilindi va Abdulbosit Muxtorovich tomonidan uyushtirilgan kuchli hujum oqibatida viloyat ichki ishlar terma jamoasi 24-chi ochkoni egalladi. Hozir to'pni o'yinga 4-chi raqamli o'yinchi Jamol G'aniyev kiritmoqda. Birinchi bo'lim tugashiga bitta ochko qolgan. Bir paytda Jamol G'aniyev to'pni podachiga o'tkaza olmay qoldi.
Uchrashuvning birinchi bo'limi 25-11 hisobida viloyat ichki ishlar jamoasi foydasiga hal bo'ldi. Hisob 1-0 bir necha daqiqadan so'ng uchrashuvning ikkinchi bo'limi boshlanadi. Tojiyev o'yinga kiritmoqda. İkinci bölümde Milli Gvardiya jamoasi oldinda bormoqda. Jamol G'aniyev tomonidan uyushtirilgan hujum oqibatida ichki ishlar jamoasi navbatdagi ochkoni qo'lga kiritdi. İkinci bo'limda hisob 1-2 oldinda Milliy gvardiya. To'pni o'yinga 4-chi raqamli ichki ishlar jamoasi o'yinchisi Jamol G'aniyev kiritmoqda. Hozir hisob tenglashib qolishi mumkin. Abdulbosit Muxtorovich hujumda xatolikka yo'l qo'ydi va Milliy gvardiya jamoasi 3-chi ochkoni qo'lga kiritdi. İkinci bölümde 3-1 hisobida Milliy gvardiya jamoasi oldinda bormoqda. Naymur Alibayev tomonidan uyushtirilgan hujum xatolik bilan tugadi va Abdulbosit Muxtorov kuchli hujum bilan jamoasiga ikkinchi ochkoni keltirdi. 2-5. Jamoada o'zgarish bo'ldi. Maydonda Ezozbek Asqarov to'pni o'ynatmoqda ichki ishlarda. To'qqizinchi raqamli Naimboy Alibayev yaxshi blok qo'yib. Hisob 3-4. İkinci bo'lim. Hisob tenglashdi. 4-4. To'pni o'yinga jamoasi o'yinchisi Ezozbek Asqarov kiritmoqda. To'p o'yinga kiritildi. Hisob. Hisob 5-4. Bobur Sobirov bo'sh joyi ko'ra bildi va jamoasiga navbatdagi ochkoni topshirdi. Ezozbek Asqarov to'pni o'yinga kiritdi ichki ishlar jamoasi o'yinchisi. Abdulbosit Muxtorovich tomonidan qo'yilgan to'siq jamoaga ochko keltirdi. Ezozbek Asqarov to'pni o'yinga kiritmoqda. Top maydondan tashqariga chiqib ketdi. Ezozbek Asqarov to'pni o'yinga kiritmoqda. Ichki ishlar terma jamoasi oldinga chiqib oldi ikkinchi bo'limda ham. Va Bobur Sobirov to'rga tegib qoldi. Bu
tomonidan o'stirilgan hujum jamoaga navbatda ochgani ke, navbatdagi ochgani keltirdi. İkinci bo'limda ham ichki ishlar terma jamoasi oldinga chiqib oldi. Topnoyinga Abdulbosit Muxtorov kiritmoqda. Sahra botmoqda. Toppa to'g'ri, to'p setkaga tegdi. İkinci zonada ayıştırılan düşüşe hücumu akıbetinde İçki işler terimi camasına nabattaki açıkı keltirildi. Topnu oyunca 8. rakamlı oyuncusu Babur Sabir kırmaktı. İkinci bölümde. Ezaz Bek Asgari topnu kabul kılıçta hatalıkta yol koydu. Ve Milli Güvardiya terimi camasına nabattaki açıkı yettinchi raqamli o'yinchi ichki ishlar Farrux Tojiyev jamoasiga navbatdagi muhim ochkolardan birini keltirdi. Va to'pni o'yinga 9-chi raqamli o'yinchi qabul qilishda Bobur Sobir tomonidan chiroyli harakat qilindi va navbatdagi ochkoga keldi. 9-chi raqamli o'yinchi Anabayev viloyat ichki ishlar terma jamoasi va Milliy gvardiya terma jamoasida Pasovchik ikkinchi to'pni pas bermoqchi bo'lib, kuchli hujum uyushtirib, jamoasiga navbatdagi ochkoni keltirdi. Bobur Sobirov topunu kabul kıldı ve ben işte aşka bu işkere eğer Cemal Gani Kurban'dan Müştü'nden üçlü hücum akıbet edildi Farrux Tojiyev topunu meydandan taşları yavrup yuvalma genedi Cemal Gani nabette aşka kilitirmişim mümkün idi. Milliy gvardiya terma jamoasi navbatdagi ochkoni qo'lga kiritdi. Ikkinchi bo'lim qiziqarliroq davom etmoqda va Farrux Tojiyev hujumda xatolikka yo'l qo'ydi. Milliy gvardiya jamoasi yaqinlashib, oradagi farqni qisqartirib bormoqda. Bormasar, to'pni chiroyli qabul qilindi va sari ochilib bormoqda. Oradagi farqni qisqartirishdan ovora to'p o'yinga kiritildi. Farrux Tojiyev qabul qildi. Jamol G'aniyev tomonidan uchdan to'pni maydondan tashqariga chiqib ketishini ta'minladi va to'pni o'yinga 4-chi raqamdagi o'yinchi Jamol G'aniyev kiritildi. Hozir Jamol G'aniyev to'pni qabul qilishda xatolikka yo'l qo'ydi. Milliy gvardiya jamoasi navbatdagi ochkoni qo'lga kiritdi. Ikkinchi bo'lim sal birinchi bo'limga nisbatan shiddatliroq davom etyapti. To'p maydondan tashqariga tushdi. Ichki ishlar terma jamoasi navbatdagi ochkoni qo'lga kiritdi. To'pni o'yinga ichki ishlar terma jamoasi o'yinchisi Ezozbek Asqarov kiritmoqda.
Oxirgi navbatdagi ochkoni keltirdi. İkinci bo'lim viloyat ichki ishlar terma jamoasi oldinda bormoqda. İkinci bölüm 13-17 hisobida ichki ishlar jamoasi oldinda bormoqda. İkinci bölümde ochkolar farqi qisqardi. Tomonidan uyushtirilgan o'ta kuchli hujum oqibatida ichki ishlar terma jamoasi 19-chi ochkoni qo'lga kiritdi. To'pni o'yinga Abdulboz Muxtorovich kiritmoqda. Jamoa sardori 5-chi raqamli o'yinchi. Ochko ichki ishlar terma jamoasidan ochkoni qo'lga kiritdi. Va yana 5-chi raqamli o'yinchi jamoa sardori Abdulboz Muxtorovich to'pni o'yinga kiritmoqda. Bobur Sobirov blok to'sib qo'yishdi, biroz xatolikka yo'l qo'yib qo'ydi. Farruh Tojiyev ichki ishlar terma jamoasining 7-chi raqamli o'yinchisi. Farruh Tojiyev o'ta ayyorlik bilan o'ynadi hozir. Ikkita to'siq borligini ko'rib, to'siq orqasidagi bo'sh joyga shot qo'ydi. Abdulboz Muxtorovich jamoa sardori o'rniga maydonga 6-chi raqamli Azimboy Turg'unov tushdi. Qabul qilishdagi qanday o'ta xatoni Farruh Tojiyev. Oh, Farruh Tojiyev. Bez blok bo'lsa juda chiroyli hujum tashkil qilindi. 9-chi raqamdagi Alibayev to'pni qilishdagi xatolik. Viloyat ichki ishlar terma jamoasi 22-14 hisobida 2-chi bo'limda oldinda bormoqda. To'p maydon atrofida 23-14. 2-chi bo'lim ham o'z qayoniga yaqinlashib bormoqda. Alibayev tomonidan kiritilgan to'p Milliy gvardiya o'yinchisi tomonidan uyushtirilgan kuchli hujum oqibatida jamoa navbatdagi 15-chi ochkoni keltirdi. Hisob 2-chi bo'limda 15-23 oldinda viloyat ichki ishlar terma jamoasi. Azimat o'g'li to'p qabul qildi. Jamoa milliy tomonidan uyushtirilgan hujumni qaytardi. Blok chiroyli to'siq qo'yib, Milliy gvardiya jamoasi 15-chi ochkoni qo'lga kiritdi. Mana uchrashuvning 2-chi bo'limi 24-15 8-chi raqamli o'yinchi ichki ishlar jamoasidan Bobur Sobirov to'pni kiritdi va uchrashuvga yakun yasadi. Hurmatli voleybol ishqibozlari, hurmatli muxlislar, shuning bilan
Viloyat ichki ishlar terma jamoasi hamda Milliy gvardiya jamoalari o'rtasida o'tkazilgan uchrashuv 2-0 hisobida viloyat ichki ishlar terma jamoasi g'alabasi bilan yakunlandi. Viloyat ichki ishlar terma jamoasi ushbu g'alabadan so'ng o'z guruhida yaqqol peshqadamlikni qo'lga kiritdi va ertaga davom etadigan uchrashuvlarda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Musobaqalarimizni kuzatib boring. Sizlarga tinchlik, yaxshi kayfiyat tilayman. Shuning bilan bugungi efirimizni yakunlaymiz. Sharhlovchi Tohirjon Asabayev, gapiring. Hurmatli tomoshabinlar, shunday qilib bugungi ikkinchi g'alabani ham qo'lga kiritgan viloyat ichki ishlar terma jamoasi o'z guruhida yaqqol peshqadamlikni qo'lga kiritdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.